Akamiz mana Shahidondan olib turib, ichib ko'rgani qanaqa ekan, og'am? Yaxshi ekan, qaysi birdan oluvdingiz? No, bir. Qay, mana 110 nimani ustida olgandingiz, a? Ha, mana. O, ana, mana. Zo'r Aka, ko'ngil o'tdi. Maza qilib ichibdilar. Mana yana Shahidonga hali boramiz. Nomerlarimiz hamma yoq bu. Ha. Hozir Bu yaxshi ekan. hozir biz Toshbuloqdamiz. Toshbuloq bozoridamiz. Qaysi 110 35 ming so'm, 95 40 ming so'm 1 kilo. 35 ming so'm. Ko'rayotgan bo'lsanglar, уже mana bu yerda ichib ko'rgan insonni o'zlaridan mana eshitdik. Tog'a, yana qanaqasidan beradi? Boshqalardan ham bor, boshqa ta'mlardan. Ikki xilidan olaman. Men magazinda bunaqa choy olmayotgandim. Bu boshqacha ekan. Boshqacha dedim-ku. Suvingiz zo'r bo'lsa bo'ldi, ta'mini zo'r chiqarib beradi. Shunaqa ekan. Xudo xohlasa mana. Klientlarimizdan o'zi mana Ay, sherigi aytib ikkita berish. sherik jo'natdim, oldim ular. Ha, o'lishdi, o'lishdi. Ha, endi qolmadi, endi. Qolmadi, ha. Endi umuman. Zo'r ekan. Bo'ldi. Qaysi biridan aytsangiz olib qo'yaman. Hozir olaman, ikkita olaman. Bo'ldi, hop, hop.